Ligimiz do'stlari, hurmatli obunachilarimiz, esingizda bo'lsa, men yaqinda bir mahsulotni reklama qilayotganda bir Evard kompaniyasiga ishdim. Va o'sha video qo'yganimni tagiga juda ko'p negativlar va ko'plab takliflar tushdi. Albatta, nima uchun siz o'zingizni sinab ko'rmadingiz? Nima uchun sizlar masalan bizga tavsiya qilyapsiz yoki booster men degan gaplar bo'ldi. Bu oldin O'zbekistonda bo'lmagan, Portugaliyada Evard mahsuloti minoksil 5% deb, bu 100% javob bo'lgan mahsulot. Albatta, islom dinida o'zingizni ko'rgan yaxshilikni boshqalarga ham ravo ko'ring deyilgan. Albatta, men o'zimni sinab ko'rdim, yaqinroq olish mumkin, ya'ni soqol uchun, soqol bo'lmagan oldim menda. Ko'rishingiz mumkin, mana shu yerda tuklar chiqdi va mana bu yerda qalin soqol chiqyapti. Mana bu yerda tuklar chiqdi 20 kun ichida. Albatta, soch to'kilgan insonlarda ham sinadi, ularda ham tepalarida tuklar chiqdi va albatta soch to'kilgan joylari yopilib bormoqda, lekin asta-sekinlar. Albatta bu mahsulotni endi 3ta ishlatmoqchiman. 3tadan keyin to'liq soqol chiqarkan va to'liq soch to'kilgani o'sarkan. Demak 100% javob bo'lgan mahsulot. Ya'ni Revard kompaniya Portugaliyaga tegishli va bunda har xil nima deydi, gormonlar mavjud bo'lmagan. Chunki gormonlar bo'lsa albatta tuzga har xil husnbuzarlar tashishi mumkin. Bunda esa gormon yo'q. 100% ishlatishimiz mumkin. Bemalol tabiiy mahsulot. Sizga ham tavsiya etaman va tez kunda akademiyamiz ochiladi. Akademiyamizda hamkori Revard bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, aziz do'stlar, mana shu nomerga, ya'ni men qoldirgan nomerga telefon qilishingiz mumkin yoki mana shu mahsulotga kirib, Revard kompaniyasiga kirib, zakaz berishingiz mumkin. Albatta, bizda ham bor mahsulot va aptekalarda, arzon aptekalarda ham bor. Barchangizga tavsiya etamiz.